real madrid yangiliklari kanali biz davom etamiz jamoamizga tegishli bo'lgan eng so'nggi va tezkor xabarlarni sizga taqdim etmoqchimiz videoga like tugmasini albatta bosib qo'yishni unutmang biz boshladik real la ligada var joriy etilganidan beri gollari eng ko'p bekor qilingan klub barsa o'nlikta la ligada var joriy etilganidan beri eng ko'p golni bekor qilingan jamoa realdir hozirgacha hakamlar madrid klubining 27 ta golini bekor qilishgan sevilya bu ko'rsatkich bo'yicha ikkinchi o'rinni egallab turibdi o'n oltita uchinchi pog'onani atletko va valensiya egallagan 14 tadan. real sasidatning o'n uchta seltaning 12 ta goli hisoblanmagan Barcelona, Valladolid, espanyol va Villarreal bilan birga 7-10 o'rinlarni bo'lishib turibdi 11 tadan. mbabpening oilasi realdan 17 yoshli etan bilan ham shartnoma imzolashni so'ramoqda kilyan Mbappening 17 yoshli ukasi etan Mbappe ham faoliyatini real madridda davom ettirishi mumkin elchiin tarqatgan xabarga ko'ra Mbappelar oilasi etan bilan ham shartnoma imzolash taklifini madridga bergan jamoa esa ushbu taklifga ijobiy javob qaytardi mubabpe bilan dastlabki shartnoma 2 hafta avval tuzilgan bo'lib futbolchining oilasi so'nggi kunlarda etan bilan shartnoma imzolash taklifini kiritdi real esa o'ylab ko'rib bunga rozi bo'ldi deya yozdi jurnalist eduardo inda etan mubabpe fransiya chempionatining joriy mavsumida bitta o'yinda bahs so'ngida zaxiradan maydonga tushirildi anchelotti gyulerdan uzr so'radi real madrid klubi bosh murabbiyi karlo anchelotti seviliya bilan chempionat o'yinida arde gyulerni zaxiradan maydonga tushirishga tayyorlanayotgan edi biroq modrichning goli voqealarni o'zgartirib yubordi va turkiyalik iqtidor yana zaxiraga qaytdi ze журналист Мария mariya kortexanning qayd Анчелотти anchelotti ushbu vaziyat bo'yicha gyulerdan uzr so'ragan turkiyalik futbolchi vaziyatni tushunganini aytgan eslatib botamiz arda o'tgan yozda 20 million yevro evaziga fenerbaxchidan sotib olingandi u joriy mavsumda 5 beshta o'yinda 92 ikki daqiqani maydonda o'tkazdi homiyimiz xalqaro melbet kompaniyasi siz bu yerda turli xil janglar va futbol o'yinlaridan mo'maygina daromad qilishingiz mumkin komentariyada ko'rsatilgan sсilka orqali ro'yxatdan o'tish jarayonida promokod joyiga real madrid yangiliklari kanalining qisqartirilgan variantini yozsangiz birinchi depozit uchun sizga 3 milliongacha bonuslar taqdim etiladi hamma uni madridga borishini kutyapti parij 2 prezident uchrashuvida uni qolishga ko'ndirish harakatida ning o'zi esa barselona shahri rasmini joylab yashash yaxshi deb yozmoqda juda intriga qilishni yaxshi ko'rar ekan bu kilyan ham deb yozdi mashhur sharhlovchi davron fayziyev kilyan mubabpe fransiya prezidenti va qatar amiri bilan uchrashuvga yetib keldi dastlabki qisqa suhbat ham bo'lib o'tdi u yog'i kechki ovqat paytida yopiq eshiklar ortida davom etdi nima deb o'ylaysiz mebappe nega barselonaga bordi u real muxlislarini sabrini sinamoqchimi fikrlaringizni izohga yozib qoldiring telegram kanalimizga ham albatta obuna bo'ling u yerda siz real madridni o'yinlarini jonli efirda tomosha qilishingiz mumkin kanalga o'tish manzilini kommentariyada ko'rsatilgan biz esa hozircha siz bilan xayrlashamiz yaqin soatlarda yana g'oyibona ko'rishguncha xayr salomat bo'ling bizdan uzoqlashmang